Aka, mana shu dala haqida bir to'liq ma'lumot berib yuborsangiz. Qanaqa bo'ldi natijalari, nima bo'ldi, nima ekilgan brokoli bu? gulkaram hisoblanadi bu. Aha. Ekkanimizga shu 20 kunlar bo'ldi. Shu ekish davrida suvdan chiqarib, ikkinchi suviga kelganda shu lova sepganmiz. Foydasi endi yaqqol ko'rindi. Sepganimizga mana 7 kun bo'ldi. Foydasini ko'rib turibmiz. Foydasi bilingan. Xudo xolasa yaxshi. Necha gektar bu yer? Общий, mana shu ko'rib turganimiz. Umumiy maydonimiz 15 gektar. 15 gektar. 15 gektardan shu yarimi 8 gektariga sepilgan. Gektariga necha kilodan sepdingiz? Gektariga 2 kilodan suspenziya tarzda sepilgan. Barg orqali sepgan. Bargidan sepilgan. Bargidan sepgansiz. Bo'ldi. Aka, endi ozgina mana haqida sizga haqiqiy realniy narsa aytaman. Bu lova o'g'itimizni tarkibida 18 xilga yaqin mikroelement bor, aminokislota ham bor. Eng asosan bizga kerakli bo'ladigan erta bahorda qo'llasangiz, sovuq havo bo'ladi-ku. Shunda stressni oldini oladi. Issiqda ham stressni oldini oladi. Chunki tarkibida aminokislota bilan suv o'tlarining ekstrakti borligini hisobiga. Keyin hozir ko'rdim, suvlarda pH degan narsa, endi agronom bo'lsangiz bilasiz, pH degan narsa baland ekan. 8. Bu shunaqa narsaki, hozir ko'rsatdi, u yerda ham ko'rsatdi, pH ga haqiqatda pH ni normal qilib beradi. Endi hali agronom bo'lsangiz tushuntirib o'tirmay, pH ni nimaligini o'zingiz bilasiz. Bizda zak suvda shuni. Hozir akamiz aytdi, bizda 8 gacha yuradi dedi, tekshirib ko'rdik. Haqiqatda baland ekan. Mana narsa pH ni normallashtirib beradi. Navasilni bilasiz? Navasilni bilaman. Shu Navasilni hozir o'rnini bosib ketayotgan o'g'it. Arzonroq, dehqonlarga qulayroq kelyapti. Haqiqatda bu yil buni biz sinovga olib kelgan edik. Kutilmaganda natija nima qilib 100 tonnaga yaqin sotib yubordikda, biz ham kutmagandik. Haqiqatda natija zo'r bo'ldi. Shuning uchun keyingi nimalarga ham qo'rqmasdan bemalol sepsangiz bo'ladi. Xudo xolasa biz yana qo'llash niyatdamiz. Tarkibida tuproqdagi bakteriyani o'ldiradigan foydali hasharot bor. Kasallikni oldini oladi. Shuning uchun biz ko'pincha fungisid bilan qo'shib ishlatmaylar deyapmiz. Alohida sepamiz. Biz ham shunday qildik, alohida o'zini. Tarkibida fungisid anaqa bakteriyasi borligini sababli fungisidga qo'ysangiz o'ldirib qo'yar ekan. Lekin o'g'it sifatida ishlayveradi. O'g'it sifatida ishlayverar ekan. Shuni hisobiga biz tavsiya qilmayapmiz. Lova is the best. Lova。高品质颗粒水溶肥大拳头。